Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma axborot dasturi studiyada Nafosat Rustamova. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi o'z nomini O'zbekiston milliy media assotsiatsiyasi deb o'zgartirdi. Toshkent shahrida joylashgan Hilton mehmonxonasida O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasining umumiy yig'ilishi bo'lib o'tdi. Matbuot kotiblarining birinchi anjumanida vazirlik va idoralarning axborot xizmatlari rahbarlari bilan ommaviy axborot vositalari vakillarining o'zaro hamkorligini mustahkamlash, ochiq muloqot maydonini yaratish, shuningdek, yangi tashkil etilgan O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi oldida turgan muhim vazifalarni amalga oshirish xususida fikr almashinildi. Matbuot kotibi o'sha taqiq bo'lgan matbuot xizmatlari ishlash og'ir bo'lgan yoki matbuot masalan biz hech qachon intervyu bermaganmiz 3 yildan. Intervyu nima bo'lmagan? Mana shu narsa qilaman. Men yana aytmoqchi bo'lganim, bugun mana shu bugun matbuot xizmatlarini renessans etsam bo'ladi. Bu O'zbekiston uchun yangi narsa bu. Sizlar yangitdan ishlayapsizlar. Yangitdan masalan ishlayapsizlar. Ishtirokchilar mavzu doirasida o'z fikr mulohazalarini hamda kelgusidagi hamkorlik yuzasidan takliflarini bildirishdi. Bu assotsiatsiya bizga kerak. Qaysi ma'nodaki tizim yo'lga qo'yilsa, ya'ni bugun matbuot kotiblari o'zlari ommaga taqdim qilishni xohlayotgan materiallar, xohu, audio, video qanaqa formatda bo'lishidan qat'iy nazar, agar assotsiatsiya orqali, ya'ni tizimli ravishda yoyilishini yo'lga qo'yilsa, menimcha matbuot kotiblari bundan yutadi. Mana shu ommaviy axborot vositalaridagi jurnalistlarni qaysi ma'noda vazirlik, idoralarga bir taqsimlangan holatda faoliyat yuritish ham biz uchun muhim. Masalan, aytaylik, bitta telekanalda bitta muxbir bojxona sohasiga ixtisoslashsa va har gal o'sha muxbir bizi tadbirlarimizga tashrif buyursa, u sekin-sekin bojxona sohasini puxta o'zlashtiradi va kelajakda undan bojxonani yoritadigan yaxshi bir telejurnalist yetishib chiqadi. Konferensiyada nodavlat ommaviy axborot vositalarining faoliyatini zamon talablari darajasida tashkil etish, davlat organlari ish yuritishida ochiqlikni ta'minlash, shuningdek, o'zaro hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga alohida ahamiyat qaratildi. Tashkilotchilar tomonidan bildirilgan matbuot kotiblari klubini tashkil etish taklifi ma'qullandi. To'rtko'l tumani markaziy o'yingohida futbol va mini-futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi To'rtko'l tumani bosqichining tantanali marosimi bo'lib o'tdi. Qozog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani markaziy o'yingohida futbol va mini-futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi To'rtko'l tumani bosqichining tantanali marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu tantanali taqdirlash marosimini To'rtko'l tuman hokimi kirish so'zi bilan ochib berdi. Shundan keyin Davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'limi boshlig'i so'zga chiqib, bugungi ommaviy sportlar natijasida albatta kuchli sportchilarni yetishtirib berishga ishonch bildirdi. Musobaqada raqib jamoalar birinchilik uchun maydonda to'p tepishdi. Musobaqa natijalariga ko'ra mini-futbol bo'yicha Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini jamoasi 3-chi o'rinni, Markazobod mahalla fuqarolar yig'ini jamoasi 2-chi o'rinni va Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini jamoasi faxrli 1-chi o'rinni egallab, keyingi bosqichga yo'llanma oldi. G'olib va sovrindorlar tuman hokimligi tomonidan tashkil qilingan qimmatbaho sovg'alar, medallar va sport anjomlari bilan taqdirlandilar. Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini mini futbol bo'yicha 1-chi o'rinni egalladik va Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanma oldik. Va kelgusida O'zbekiston Respublikasi bosqichiga chiqishga harakat qilamiz va O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishga harakat qilamiz. Futbol bo'yicha o'tkazilgan musobaqa natijalariga ko'ra, Paxtaobod ovul fuqarolar yig'ini jamoasi 3-chi o'rinni, Ko'kcha ovul fuqarolar yig'ini jamoasi 2-chi o'rinni va Shorahon ovul fuqarolar yig'ini jamoasi faxrli 1-chi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ishtirok qilish huquqini qo'lga kiritdilar. Hamda tuman hokimligi tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. To'rtko'l tumani Davlat xavfsizlik xizmati kubogi bo'lib o'tdi mana bugun. Bunda Shorahon ovul fuqarolar yig'ini 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Biz kelgusi musobaqalarda respublika bosqichlarida yaxshi natijalarni olamiz degan umiddamiz. Yosh, iqtidorli va intiluvchan sportchilarga keyingi bosqichlarda ham yuqori natijalarni qo'lga kiritishga tilakdoshmiz. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosarining Beruniy tumani Abay ovul fuqarolari yig'inida aholi bilan sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Joylarda o'tkazilib kelinayotgan sayyor qabullar, aholi bilan bo'layotgan ochiq muloqotlar, fuqarolarning muammolarini hal qilinishiga va ularga huquqiy yechim topilishida yaqindan yordam bermoqda. O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosarining Beruniy tumanida aholi bilan sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Beruniy tumani Abay ovul fuqarolari yig'inida o'tkazilgan qabulda O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri o'rinbosari Ikramov Muzra
Ashraf Muborak Xo'jayevich, Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya Vaziri Mamed Qadirov Saylobay Amanbayevich, Beruniy tumani Adliya bo'limi xodimlari fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarni qabul qildi. Sayyor qabul jarayonida tumandagi tegishli korxona tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdi. Qabul davomida tuman aholisining huquqiy masalalardagi murojaatlari tinglanib, ularning ayrimlari joyida hal qilindi. Jumladan, qabul davomida 20 ga yaqin fuqarolar ishga joylashish, kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish, tug'ilganlik haqida guvohnoma olish va boshqa masalalarda murojaat qildi. Kelib tushgan murojaatlarning 10 tasi joyida hal qilindi. Shundan 8 tasi qanoatlantirilib, 2 tasiga huquqiy tushuntirishlar berildi. Xususan, 2 nafar fuqarolarga ishga joylashish uchun yo'llanma berildi. Ayollar daftarida turgan 2 nafar ayollar jamoat ishiga jalb qilindi. Adliya vazirligidan sayal qabul bo'tgan ekan. Cho'lga ish so'rab murojaat qilgan edim. Mana bugunning o'zida meni ish bilan band etib ketdi. Shuning uchun katta rahmat. Nogironligi bo'lgan 2 nafar fuqarolarga nogironlik aravalari topshirildi. 2 nafar fuqaroga tug'ilganlik haqida guvohnoma berildi. Bundan tashqari 8 nafar fuqarolarning turli masalalar yuzasidan murojaatlarini o'rganib chiqish uchun nazoratga olindi. Joriy yil may oyining boshida Mudofa vazirligi qo'shinlarida boshlanadigan yangi 2022-2023 o'quv yili arafasida Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlarida saf ko'rigi bo'lib o'tdi. Mudofa vazirligi hamda harbiy okrug mansabdor ofitserlari tarkibidan iborat komissiya rahbari hujjat talablariga asosan Nukus va Urganch garnizonlarida har bir harbiy xizmatchining individual tayyorgarligi, tashqi ko'rinishi, shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar mavjudligi va rasmiylashtirilganlik holati, anjom aslaha, qurol aslaha va harbiy texnikaning holati o'quv moddiy bazaning tayyorgarligini ko'rib chiqdi. Asosiy e'tibor shaxsiy tarkibning yangi o'quv yilini yuksak jangovar shaylik ruhida boshlashiga, shaxsiy himoya vositalari bilan butlanganligiga, buyum xalta va ularning tarkibi, tibbiy vositalar mavjudligiga qaratildi. Harbiy qism negizida vuzvod va dala sharoitida qo'llaniladigan o'quv moddiy bazalar holati, bo'linmalarda yuritiladigan hujjatlar, xizmatda foydalaniladigan o'quv qo'llanma va adabiyotlar bilan butlanganlik darajasi tekshirildi. Mana bugun Shimoli G'arbiy harbiy okrug harbiy qismlari va muassasalarda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rish uchun saf ko'riklari o'tkazilib borildi. Ushbu saf ko'rigida asosiy e'tiborni o'quv moddiy bazalarni takomillashtirganligi va ushbu o'quv moddiy bazalar bilan o'quv yili davomida bevosita shaxs tarkib bilan foydalanish uchun butlanganligi tekshirib o'tkazildi. Ushbu saf ko'rigida asosiy e'tiborni barcha harbiy xizmatchilarning shaxsiy himoya vositalari va anjom aslahalar bilan butlanganligi tekshirildi. Ta'kidlash joizki, ushbu saf ko'rigida barcha harbiy xizmatchilar jiddiy tayyorgarlik ko'rdi. Ta'kidlash joizki, harbiy okrug hududida joylashgan barcha sport shaharchalari jangovar tayyorgarlik obyektlarida yangi o'quv yilida samarali foydalanish uchun joriy ta'mir ishlari olib borildi. To'rtko'l tuman xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi 61-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 muhim tashabbus kelajakka mustahkam poydevor shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbiri o'tkazildi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi 61-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 muhim tashabbus kelajakka mustahkam poydevor shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Dastlab mehmonlar karnay surnay sadolari ostida tantanali ravishda kutib olindi. Mazkur tadbirda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'limi rahbari Jonbek Settiyev so'zga chiqib, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus mamlakatimiz yoshlari hayotida o'z munosib o'rnini topib, yoshlarimiz tomonidan katta qiziqish bilan kutib olinganligi, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini ta'minlash bo'yicha yirik loyihalarni amalga
amalga oshirilayotganligini ta'kidlab o'tdi. Bugungi kunda har bir yo'nalish bo'yicha iste'dodli yoshlar kashf etildi. O'g'il-qizlarning madaniyat va san'atga, sport, axborot texnologiyalari, kitobxonlikka qiziqishlari yanada oshib, ko'plab yoshlarning hayotida bu tashabbuslar tub burilish yasab kelmoqda. Tadbirga taklif etilgan mehmonlar ta'lim muassasasida tashkil etilgan o'quvchilarning ijodiy ishlari, ko'rgazmalari, hunarmandchilik, san'at namunalari va to'garaklar faoliyati bilan tanishib chiqdilar. Tadbir davomida o'quvchi yoshlarning intellektual salohiyatini yuksaltirish, ularni jismoniy va sportga keng jalb etish maqsadida zakovat intellektual o'yini va turli sport musobaqalari ham tashkil etildi. Tadbir so'ngida maktabning faol o'quvchilari, ularning ota-onalari va bir qator o'qituvchilar To'rtko'l tuman hokimligining tashakkurnomalari hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. 61-chi sonli umumta'lim maktabida tashkil etilgan 5 muhim tashabbus kelajakka mustahkam poydevor shiori ostidagi ma'naviy ma'rifiy tadbir yuqori kayfiyatda o'zgacha tantanalar bilan o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev Birlik mahallasida joylashgan 1-sonli oilaviy bolalar uyida yashayotgan bolajonlarning holidan xabar oldi. Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev Birlik mahallasida tashkil etilgan 1-sonli oilaviy bolalar uyida yashayotgan bolajonlarning holidan xabar olib, bayram sovg'alari bilan bordi. Bolaning begonasi bo'lmaydi. Dastlab mazkur oilaviy bolalar maskani noyabr oyida ishga tushirilgan bo'lib, Xo'jayli tumanidagi 1-son mehribonlik uyidan 7 nafar bolajonlarni bag'riga olgan edi. Bahrom Atabayev va Dilfuza Hojibayeva xonadonida hozirda 11 nafar bolajonlar ota-ona qaramog'ida baxtli oilada tarbiya topmoqda. Biz bu 10 farzandimizdan turmush o'rtog'im bilan jamiyatga foydasi tegadigan qilib bor kuch g'ayratimizni ishga solamiz. Mana hozir yurtboshimiz tomonidan har bir farzand uchun o'qishlariga, kiyim-kechaklariga mablag'lar, imtiyozlar ajratiladigan bo'ldi. Bu inson qadr ulug'lanadigan yurtga munosib amaliy harakatlar deb bilaman. Mana hayit bayrami munosabati bilan mehmonlar sovg'a-salomlar bilan kirib keldi. Bayramlarda, tadbirlarda har doim mehmonlar yo'qlab sovg'a-salomlar bilan kirib keladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. E'tibor uchun katta rahmat. Baxtli oilaning bayram quvonchiga sherik bo'lgan mutasaddilar bugungi kunga shukronalik keltirib, dasturxon atrofida duoga qo'l ochdi. Qur'on tilovat qilindi. Oila egalari farzandlarining yutuqlaridan xursand. Ular uchun barcha sharoitlar yaratilgan. So'nggi yillarda mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash va fuqarolarning ijtimoiy himoyasiga qaratilgan amaliy harakatlar o'zining yangi davrini boshladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun biz oila bag'rida, ota-ona himoyasida o'sayotgan mehrli ko'zlarni ko'rib, o'zbek xalqining naqadar bolajon ekanligiga yana bir bora amin bo'ldik. Shuning uchun aytadilar, yaxshilikning mukofoti ham yaxshilik deb. Atabayevlar oilasi yaxshi insonlarni jamlagan bugunning qahramonlaridir. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanining bir qancha hududlarida obodonlashtirish ishlari olib borildi. Hashar elga yarashar degan maqol bejiz aytilmagan. Hasharda xalqimizga xos bag'rikenglik, o'zaro hamjihatlik mujassamdir. Joylarda o'tkazilayotgan tozalash, obodonlashtirish ishlarida mahalla aholisi ham o'zining faolligi bilan ishtirok etmoqdalar. To'rtko'l tibbiyot birlashmasi binosi atrofida shanbalik tashkil etildi. Ushbu obodonlashtirish ishlarida shifoxona xodimlari faol ishtirok etib, bino atrofini obod qilishda o'z hissalarini qo'shdilar. Shifoxona atrofida odamlarga soya berib turgan daraxtlar, yo'lak chetlari oqlanib, suv sepildi. Bundan tashqari shifoxonaning eshik va derazalari ham tozalanib, bino oldiga gullar ekildi. Ushbu obodonlashtirish ishlarida tuman aholisi ham faol ishtirok etgani quvonarli albatta. Zero milliy qadriyatlarimizning muhim ko'rinishi bo'lgan mahalla va hashar qadriyati zamirida xalqimizning boy tarixi, bebaho ma'naviy urf-odat va an'analarimiz, xalqimizning insoniylik, olijanoblik, mehr-saxovat kabi ezgu fazilatlari mujassam. Shu kabi obodonlashtirish ishlari To'rtko'l tumani ichki ishlar binosi atrofida ham yuqori saviyada tashkil etildi. Mana bugun respublikamiz miqyosida bo'lib o'tayotgan umumxalq shanbalik kuni bilan To'rtko'l tumani ichki ishlar binosi atrofida ham obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. To'rtko'l tumanining barcha hududlarida ko'kalamzorlashtirish, obodonlashtirish va hududlarning ko'rkamligini oshirish maqsadida yashil makon umummilliy aksiyasi doirasida xayriya hasharlari o'tkazilib kelinmoqda. Shu jumladan To'rtko'l tumanidagi Ibn Sino mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 5-sonli umumta'lim maktabda, Anhorli mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 27-sonli umumta'lim maktabda va tumanning markaziy ko'chasida joylashgan xalq ta'limi binosida xayriya shanbaligi o'tkazildi. Vazirlar Mahkamasining 199-F sonli qarorida mahalla obod yurt farovonligi va
Ramazan hayiti ve hatıra ve kadirleş günü arafası münasebeti bilen bu kararını kabul kılıngelliği becizge emez. Bu iki bayram arafası da fukaralarımız ve umumtalim mekteplerimizdeki okutuvçilerimiz öz üyelerini Sarancan Sarış'ta kılışke, abad kılışke hareket kılmaktalar. Bu esnada tümen halk talim bölümü mektepleri de hem abadallaştırış, kökelemzarlaştırış işleri körüp turganingizde kızgın devam etmekte. Mektebimizin her bir cemaası bu işte öz kısalarını koşmaktalar. Biz pedagoglar öz kısamızını koşuyotkenimizden yurtumuzu yemyeşil köçetler ekip köklügüge kör koşuyotkenligimizden memnunuz. Şambalik doirasida 30'dan ortak o'qituvchilar, ishchi xodimlar hamda bir qancha ko'ngillilar tomonidan tabiatga mehr ko'rsatilib, archalar tekislandi, ko'chalar supurilib, obodonlashtirildi. 27-sonli maktabda ham obodonlashtirish, ko'kalarimiz zarlashtirish ishlarini ko'rib turganingizdek qizg'in davom etmoqda. Maktabimizning har bir jamoasi bu ishda o'z hissasini qo'shmoqdalar. Prezidentimizning yashil makon loyihasiga biz pedagoglar öz hissamızını koşayatkenimizden, yurtumuzunu yemyeşil köçetler ekip, kölkige kök koşayatkenimizden memnunuz. Halkımızın mucizakor kudreti mehnatta, güzel boğlar bunyot etiş, atrof olamını gülzorga aylantırış sayı hareketlerde tole namoyon boladı. Bugün mehnatsi var el, obotlik, bunyotkorlik, yaratuvchilik. Bir söz bilen aytganda vatanga muhabbatning eng oliy ko'rinishini yerga bir top nihol qadash, yashil maskanlar bunyot etishga kichik bo'lsa-da hissa qo'shish orqali ko'rsatmoqda. Tabiatga ko'rsatilayotgan bugungi e'tibor yurt obot bo'lishida muhim omil sanaladi. Yurtimiz bo'ylab keng quloch yoygan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida respublikamizning barcha hududlarida ko'chat ekish ishlari davom ettirilmoqda. To'rtko'l tumanidagi 11-chi hamda 4-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida aksiya doirasida xayriya hasharlari o'tkazildi. Keyingi yillarda To'rtko'l tumanida obodchilik, ko'kalamzorlashtirish borasidagi sa'y-harakatlar zamirida el uchun yonib yashamoqni shart bo'lgan matonat sohiblarining mehnatlari mujassamdir. To'rtko'l tumanidagi 11-chi sonli va 4-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida prezidentimiz tashabbusi bilan joriy etilgan yashil makon aksiyasi doirasida xayriya hasharlari o'tkazildi. Ushbu shanbaliklar doirasida tashkilot xodimlari va bir qancha ko'ngilli insonlar tomonidan tabiat uchun foydali ishlar amalga oshirildi. Mana bugun O'zbekiston Respublikamizin barcha joylarida umumxalq xayriya hashari davom etmoqda. Shu jumladan bizning maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizda ham bu hashar davom etmoqda. Hashar elga yarashar. Qayerdagi ozodalik, obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishi yaxshi bo'lsa, tozalik bo'lsa, u yerda qut baraka bo'ladi. Mana o'tgan yili yashil makon umummilliy loyihasi boshlangan edi. Kuzak paytlarında ekilgan ko'chatlarimiz bugün mana yam yashil bo'lib ko'rk berib turibdi. Her bir bog'chamizda yuzdan ko'proq, yuzlagan daraxtlar ekildi. Shu daraxtlar xudo xolasa kattaysa meva bersa, obodonlashtirish ishlari, ko'kalamzorlashtirish ishlari ko'ngildagidan ham yaxshi yo'lga qo'yilganligini ko'rsatadi. Tabiatga mehr ko'rsatilgan holda ko'chalar supurilib, barcha joylar tozalandi. Aytish kerakki, obodlik tabiatni yashartirish va ko'kalamzorlashtirish qalban ado etiladigan ezgu ishdir. Boshqacha qilib aytganda, obodlik tushunchasini yuragidan o'tkaza oladigan sog'lom fikrli, saxovatli, g'ayratli insonlarning amaliy harakati bilan amalga oshiriladigan xayrli tashabbusdir. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida joylashgan Abu Rayhon Beruniy nomidagi 35-sonli davlat ixtisoslashgan umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yoshlar festivali o'tkazildi. Respublikamiz bo'ylab yoshlarning milliy va umuminsoniy qadriyatlar, milliy g'urur va iftixor, bag'rikenglik, bunyodkorlik, mehr-oqibat g'oyalari ruhida tarbiyalash, baxshichilik, an'anaviy ijro, opera, estrada yo'nalishlarida ijod qilayotgan yosh iste'dodlarni kashf etish, ularni qo'llab-quvvatlash, katta sahnalarda o'z san'atini namoyish etishi uchun keng yo'l ochib berish. Bundan tashqari, ularning kitobxonlik, axborot texnologiyalari borasidagi bilimlarini oshirish maqsadida yoshlar festivallari o'tkazilib kelmoqda.
Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida joylashgan Abu Rayhon Beruniy nomidagi 35-chi sonli davlat ixtisoslashgan umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yoshlar festivali o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 35-chi sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumiy ta'lim maktabida bugun 5 ta muhim tashabbus bo'yicha tadbir bo'lib o'tmoqda. Tadbirni o'tkazishdan maqsad 5 ta muhim tashabbusning 5 ta yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarning qiziqishlarini aniqlash, ularni qiziqishlari bo'yicha taqdirlash, kitob o'qishga bo'lgan, musiqaga bo'lgan, san'atga, sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada uyg'otishdan iboratdir. Prezidentimizning tashabbuslari bilan yaratilgan 5 ta muhim tashabbusda o'quvchilarning bor imkoniyatlardan foydalanish, masalan, kitobga qiziqish bo'yicha Zukka kitobxon tanlovlari o'tkazilmoqda. Bu jarayonda barcha juri a'zolari ularni g'olib o'quvchilarni taqdirlab, ularning mehnatlarini yanada ham qadrlashga harakat qildik. 5 tashabbus olimpiadasi yoshlarni bir davrada mujassam qilib, iqtidorini namoyish qilishiga, o'zaro do'stona muhitni yanada mustahkamlash, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishiga xizmat qilishi. Bugun Beruniy tumanidagi san'at sohasini tanlagan iqtidorli o'quvchilarning to'garakdagi faoliyati, g'azal va she'r aytishuvlaridan iborat mushoira davrasi, sportning voleybol turidan o'yinlar, kibersport musobaqalari, turli millat raqslari va jonli ijrodagi qo'shiqlar, shuningdek, harbiy vatanparvarlik chiqishlari, yoshlar shaxmat turniri tadbirining ko'tarinki ruhda o'tishini ta'minladi. Mag'rur odam vatanim meni, munis onam vatanim meni, singlim opam vatanim meni, akam ukam vatanim meni. Zukko va Bilimdon o'quvchilarining salohiyati va festivalga tayyorgarligi o'zgacha bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Umuman, yoshlar hayotida o'tkazilayotgan tadbirlar o'z amaliy natijasini ko'rsatdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Qoraqalpog'iston Respublikasi namunali maqom ansambli Umrboqiy maqom deb nomlangan konsert dasturini namoyish etdi. Xalqimiz madaniy merosining ajralmas qismi bo'lgan milliy maqom san'ati o'zining qadimiy tarixi, teran falsafiy ildizlari, betakror badiiy uslubi va boy ijodiy an'analari bilan ma'naviy hayotimizda muhim o'rin egallaydi. Maqom musiqa, she'riyat va raqs san'atlarini mujassamlashtiruvchi mushtarak badiiy jarayondir. Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanida Qoraqalpog'iston Respublikasi namunali maqom ansambli Umrboqiy maqom deb nomlangan konsert dasturini namoyish etdi. Ushbu namunali maqom ansambli 2018 yilda 50 qal'ada tashkil etilgan bo'lib, hozirda mazkur ansamblda 32 nafar ijodiy xodim faoliyat olib bormoqda. Tashkil etilgan konsert dasturida maqom durdonalari bilan bir qatorda Xorazm suvoralari, lirik va yella qo'shiqlar, shuningdek vatanni madh etuvchi qo'shiqlar ham ijro etildi. San'atga ayniqsa maqom qo'shiqchilik yo'liga qiziqqan ustozlarimiz, tengqurlarimiz, san'at arxivtalari yig'ilishib juda katta konsert bo'lmoqda. 50 qala Qoraqalpog'istonda alohida ansambl deb tan olinib, 1 yil, 2 yil bo'lishiga qaramasdan juda ajoyib ansambl, maqom ansambli chiroyli repertuarlari bilan, chiroyli maqomlari bilan yetishdi. Bu biz uchun quvonarli. Bu ansambl maxsus birinchi marta desak ham bo'ladi, durdonasi bo'lib turibdi, san'at ko'rgazmasi bo'lib turibdi. Buni ayniqsa maqomni, maqom yo'lini ovoz kuchaytirgichsiz aytish bu oson emas. Ayniqsa eshituvchilarga, tinglovchilarga yetirish, xalqqa, har bir insonning miyasi yetirib qo'yish bu oson ish emas. Juda xursandmiz. O'sib kelayotgan yosh avlod ongi shuuriga ezgulik va nafislik, estetik ma'naviy kamolotga muhabbat tuyg'ularini singdirishda o'zbek milliy kuy-qo'shiqlarining o'rni hamda ahamiyati beqiyosdir. Unda xalqimizning eng munavvar qadriyatlari, insoniy fazilatlari, milliy an'analari ifodalanadi. Mana bugun tumanimizga Qoraqalpog'iston Respublikasi maqom ansambli kelib, ajoyib milliy ruhdagi konsert dasturini o'tkazmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz. Mana shunday milliy ruhdagi jonli ijrodagi konsert dasturlari, konsert safarlari yanada ko'payib, yanada tez-tez o'tkazilishini xohlar edik. Chunki bu konsert dasturida biz ma'naviy, ruhiy bir hordiq olmoqdamiz, hordiq chiqarmoqdamiz.
konsertni bizga eng yoqqan tarafi shu bo'ldiki, har bir ijodkor hech qanday ovoz kuchaytirishlarsiz o'zini ijodini jonli tarzda ijro etib, bizga o'z mahoratini jonli tarzda ko'rsatib berishmoqda. Bu bizni juda ham quvontirdi. 2 soat davom etgan konsert dasturi tomoshabinlar tomonidan olqishlar bilan qarshi olindi. Konsert dasturi yuqori kayfiyatda bo'lib o'tdi. To'rtko'l tumanida joylashgan 51 sonli umumta'lim maktabida taniqli turkman shoiri mutafakkir Maxtumquli hayoti va ijodiga bag'ishlangan tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Maxtumquli mashhur turkman shoiri va mutafakkiri, turkman adabiyoti, madaniyati rivojiga ulkan hissa qo'shgan talant sohibi sifatida el orasida ma'lum va mashhurdir. Adibning tavalludiga bu yil 289 yil to'ldi. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumanida joylashgan 51 sonli umumta'lim maktabida Maxtumquli gunleri tadbiri bo'lib o'tdi. Unda maktabning yuqori sinf o'quvchilari faol qatnashdi. Tadbirda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev ham mehmon sifatida ishtirok etdi. Tadbir davomida o'quvchilar turkman milliy musiqalariga raqs tushdi. Har bir millatning o'ziga xos an'ana udumlari mavjud bo'lib, turkman millatining ham boshqa millatlardan ajratib turadigan o'ziga xos qadriyatlari, milliy an'analari uzoq yillardan buyon saqlanib kelinmoqda. Tadbir davomida turkman millatining o'ziga xos jihatlarini o'quvchilar sahnada jonlantirib berishdi. Bizning O'zbekiston vatanimizda bir necha 130 dan ko'proq millat vakillari yashayar. Bular ag'dibirlikda yashayarlar. Bularning ham har qaysining o'zining Dep desturunu, milletini, dilini ulu hormat koyuluyor. Hormatlı prezidentimiz Şavkat Miremanovic Mirziyayev'in tağallası bilen bir neçe işleri amalı aşırılıyor. İnha bizim bugün 51 sal umumu təlim mektimizde Türkmen edebiyatının duyubunu tutucu şahirimiz Maxtumquli Prağı'nın 298 yıllık yübüleyi bellenilip dur, davaralı bellenilip dur. Ben bunu geçirmemizin maksat Hazır ki yaşlarımızı şu şahirimiz Maxtumquli Prağı'nın dörödücülüğünü giyinden tanıştırmak. Maktabning faol o'quvchilari tomonidan kuylangan qo'shiqlar, aytilgan she'rlar tadbirga tashrif buyurgan mehmonlarning olqishiga sabab bo'ldi. 9 may xotira va qadrlash kuni mamlakatimizda umumxalq bayrami sifatida keng nishonlanib kelinadi. Ushbu bayram xalqimizning asriy qadriyatlari, ulug' fazilatlaridan biri hisoblanadi. Beruniy tumani 33 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalarni majburiy boshlang'ich ta'limga bepul tayyorlov guruhida 9 may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbir kechasi bo'lib o'tdi. 9 may xotira va qadrlash kuni yurtimizda katta tantanalar bilan nishonlanib, 1941-1945 yillar urush va mehnat frontida tinchlik uchun kurashib halok bo'lgan jasur va matonatli o'g'lonlar xotirasi yod etiladi. Urush va mehnat frontida jasorat ko'rsatgan nuroniylarimiz e'zozlanishi xalqimizga xos qadriyatlar ko'zgusi sanaladi. Shunday ekan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani 33 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalarni majburiy boshlang'ich ta'limga bepul tayyorlov guruhida 9 may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir 23 umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazildi. Tadbirni tarbiyachi Maqsuda Ismoilova olib bordi. Aprel oyining 4 haftasi Yer sayyorasini asraymiz mavzusida tashkil etildi. Mavzuga monand tabiatga bag'ishlangan rasmlarga jajji bolalar ta'rif berib o'tishdi. Tayyor rasmlarni rangli qalamlar bilan bo'yashdi. So'ngra rangli qog'ozchalar ishtirokida raketalar tayyorlashdi. Tadbirda bolajonlar sohibqiron Amir Temur tavalludiga bag'ishlangan she'rlardan ham aytib o'tishdi. Adolat ozodlik dastida bo'ling, yomonlik razolat qasdida bo'ling, nifoq tuhmatlarni etmayingiz asla. Ushbu maktabning faollar zalida tadbir yanada ko'tarinki ruhda davom etdi. Tadbir davomida Maqsuda Ismoilovaga eng yaxshi tarbiyachi sifatida faxriy yorliq taqdim etildi. So'ngra tadbirda bolalar turli xil she'rlarni aytib, bir-biridan ajoyib kuy qo'shiqlarga raqslar ijro etishdi. Qizil chiqqan. Oyoqda doim baland boshlashar, ularda
tadbir o'z nihoyasiga yetar ekan bolalar qalbida yurtga bo'lgan faxr yanada uyg'onlashdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Har yili respublikamizda 9-may o'tkazilgan xotirlash kuni sifatida keng tarzda nishonlanadi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Yurtimizda an'anaviy nishonlanadigan, alohida e'tibor qaratiladigan kunlardan biri xotira va qadrlash kunidir. Bu kunda biz o'tmishda o'tgan ajdodlarimizni, xususan, vatan oldidagi va xalqimizning farovonligi yo'lida jonlarini fido qilib, bugungi kunda olamdan o'tib ketgan barcha fidoi jonkuyar yurtdoshlarimizni yodga olamiz. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan eslash hamda qadrlash kuni deb nomlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari hamda Qoraqalpoq tili fani o'qituvchisi Baxtigul Ayimbetova va maktab kutubxonachilari Yengiljon Xudoybergenova, Nilufar Anvarovalar tomonidan yuqori saviyada tashkillashtirildi. Tadbirda maktabning faol o'quvchilari munosib ishtirok etishdi. Xotira o'tganlarni eslatib turadi, o'zlikni anglatadi. Qadr insonni ulug'laydi, jamiyatni bezaydi. Xotira va qadrlash kuni mazmun mohiyatida ana shunday ezgu tamoyillar mujassam. 5-sonli umumta'lim maktabida tashkil etilgan tadbir o'quvchilarning raqslari hamda sahna ko'rinishlari bilan yuqori kayfiyatda bo'lib o'tdi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tahsil olib kelayotgan 10-sinf o'quvchisi Yulduz Niyazovaning Hayot ismi nomli she'riy kitobi taqdimotiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbiri bo'lib o'tdi. Kitob inson umr yo'llarini yorituvchi so'nmas nur, inson hayotiga mazmun baxsh etuvchi saodat manbai, har qanday vaziyatda ham hamroh bo'lguvchi sodiq do'st. Insonning ruhiy, ma'naviy kamolotini ta'minlashda kitobchilik kuchli qudratga ega vosita yo'qdir. Shu boisdan azal-azaldan ma'rifat peshvolari, ahli donishlar butun insoniyatni kitob o'qishga, undan ilmu odob sirlarini o'rganishga chorlab kelishgan. Yoshlar o'rtasida kitobxonlikni rivojlantirish, shu orqali ularni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash maqsadida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi, tuman axborot kutubxona markazi, tuman xalq ta'limi bo'limi hamda tuman kasaba uyushmasi bilan hamkorlikda xalq ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli umumta'lim maktabining 10-sinf o'quvchisi Yulduz Niyazovaning Hayot ismi nomli she'riyat kitobi taqdimotiga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Juda injiq Yulduz qizingiz, netay endi o'zgar olmayman. Sizdan o'zgalarga, dadajon, erkaligim qila olmayman. Buyuklar beshigi, ona diyorim, bag'ringda ulg'aydim, mehringni sezdim. Senga fido bo'lsin, tan ijro jonim. Bulbullar seyragan bog'ingda kezdim. Tadbirda O'zbekiston va Qoraqalpog'iston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Munavvara Yusupova ishtirok etdi va yosh kitobsevar ijodkorlarga o'zining samimiy tilaklarini bildirdi. Tadbir davomida tuman kasaba uyushmasi tomonidan yosh ijodkor va ustozlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Yoshlarga bo'lgan e'tibor va ularning kelajagini belgilash borasidagi vazifalar mustaqilligimizning dastlabki davrlaridan davlatimiz siyosati darajasiga ko'tarilganligi va bu elning istiqboli, yurt manfaati, vatan ravnaqi borasidagi g'amxo'rlikning ifodasi zamiriga yetuk va komil inson bo'lib kamol topish kabi qator masalalarni amalga oshirishda qat'iyat va irodani namoyon etish kabi talablarni o'rtaga qo'yadi. Yoshlarga yaratilayotgan bu kabi imkoniyatlardan oqlona foydalana olgan qahramonimiz Yulduz Niyazova bugun o'z maktabi, mahallasi, oilasining faxriga aylandi. 1-chi kultivatsiya tadbirlarini sifatli o'tkazish va bir qancha ishlar yuzasidan Beruniy tumani Bibozor ovul fuqarolari yig'ini hududidagi Akrom fermer xo'jaligida ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Beruniy tumani Bibozor ovul fuqarolari yig'ini hududida Akrom fermer xo'jaligida g'o'zani yeganlash va qator oralarga birinchi ishlov berish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Seminarga Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari, Agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i, Beruniy tumani hokimi, sektor rahbarlari,
tegishli korxona va tashkilotlar, fermer xo'jaliklari rahbarlari hamda mexanizatorlar qatnashdilar. Seminar davomida g'o'za agrotexnikasi, jumladan birinchi kultivatsiya tadbirlarini sifatli o'tkazish, g'o'zani yeginalash, dalalarga feromon tutkichlarini qo'yish, dala chetlariga poliz va dukkakli ekinlarni ekish ishlarini tashkil etish topshirildi. Men mana shu birinchi klasterimda mexanizator bo'lib ishlayman. Ishlarimiz yaxshi. Hozirgi kunda mana kultivatsiya ishlarini boshladik. 100 gektardan ziyodroq yerga o'g'it bilan kultivatsiya haydadik. İşlerimiz yaxşı. Buna 2 milyondan pul aldık. Hazır buna rağbatlandırış için muay un bir batır. İşlerimiz yaxşı. Bundan yine mende odakalarda çalarak işleşke hareket edemiz. Şunindek, kultivatsiya tadbirlerde katnaşayotken her bir mexanizatorga bir koptan un, 5 litrdan o'simlik yog'i, Biruni klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat hisobidan hamda shu kunning o'zida Agrobank tuman filial xodimlari tomonidan 1 million so'mdan avans ish haqqi mablag'lari tarqatib berildi. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida joylashgan Xayrobod qishlog'ida xayrli ishlar amalga oshirildi. Mavzu haqida batafsil muxbirimiz Sharqiyboni Ortiqboyeva lavhasida. Xalqimizda bir gap bor. Oltin olma, duo ol. Zero duo oltindan da qimmatdir. Darhaqiqat ushbu so'zning negizida xayrli va saxovatli ishlar yotadi. Albatta, qisman bo'lsa-da savobli ishlarni bajarib, yurtga va xalqiga foydasi tegayotgan insonlar ham kam emas. Shu qatorda Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidagi Xayrobod qishlog'ida xayrli ishlarga urib, xalqning softir duolariga va ezgu rahmatlariga sazovor bo'lib kelayotgan ko'ngli ochiq kamtarin inson Polvonov Kamoliddinni ham aytib o'tish joiz. U o'zi istiqomat qilayotgan qishloqda shu hududda yashaydigan aholi uchun xayrli ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Bu galgi qilayotgan savobli ishi esa eni 3 metr uzunlikdagi, bo'yi esa 12 metr uzunlikdagi, og'irligi 100 tonnalik avtomobillarni bemalol ko'tara oladigan ko'prik barpo etish bo'ldi. Xayrobod mahallasida bu ajoyib insonlar o'tgan yurt hisoblanadi. Bu yerda bizning bizani ajdodlarimiz shunday xayrli ishlarni qilib o'tgan, ana shularning izdoshlari, davomchilari yana davom qilib kelyapti shu ishlar. Xayrobodni Jarayir mahallasini o'tadigan qismida katta ko'prik qurildi. Xayr ihson qilgan insonlar juda ko'p. Kamoliddin Polvonov, Murodbek Yusupov, Jahongirdan Habibulla, ana shunday o'quvchilarimiz Xayrobod mahallasi ko'prik qurilishini, Xayrobodni ko'chalarini obod bo'lishini, ko'chalarning yorug' bo'lishini, isitish, o'tkazish, gaz o'tkazish ishlarini mana shular yordam berib turadilar. Xayrobod mahallasi haqiqatan ham bir ilgari ham obod bo'lgan, bundan keyin ham obod bo'ladi. Biz bu hozirgi xayrli ishlar qilib turgan ukalarimizdan faxrlanamiz. Bu yo'l bir xayrli, ajoyib yo'l bo'lsa bo'ladi. Bu ko'pini qurib turgan, unga yordam berib turgan ukalarimizga mingdan ming marta rahmat. Bu ko'prik Xayrobod ahlining qisman bo'lsa-da og'irini yengil qiladi. O'qishga ketayotgan yosh bolalar, ishga shoshayotgan insonlar uchun qulay hisoblanadi. Aholi uchun yana bir qulay sharoit bu transformator bo'ladi. Uning o'rnatilishi ham aholining yana bir quvonchiga sabab bo'ldi. Mana shunday savobli ishlardan mamnun bo'lgan Xayrobod ahli o'zining minnatdorchiligini bildirib o'tishdi. Yon atrof go'zal bo'lishini xohlasangiz, o'z hissangizni ham qo'shishingiz darkor. Shunda sizu bizdan mustahkam kelajak va barkamol avlod qoladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.